Bugungi kunda poytaxtimizdagi 13 ta davlat soliq xizmati organlari binosiga quyosh elektr panellari o'rnatish uchun 8.1 milliard so'm ajratildi. Hozirgacha 10 ta ma'muriy binoga quyosh panellari o'rnatildi. Ayni vaqtda Shayxontohur tumani davlat soliq inspeksiyasi binosi tom qismida quyosh panellarini o'rnatish jarayonlari amalga oshirilmoqda. Buning uchun ketgan sarf xarajat 3-4 yilda qoplanadi. Butun respublika bo'yicha katta kichik obyektlarga quyosh panellari yetkazib o'rnatib beramiz. Jadal bir ish olib borayotgan joyimizda jismoniy shaxslarga desa ham bo'ladi. Quyoshli xonadon dasturi chiqdi. Bunga asosan har bitta xonadonga boshlang'ich to'lovsiz, foizsiz 3 yilga quyosh panellari yetkazib o'rnatib berilyapti. Bugungi kunda 60 dan ziyod xonadonga yetkazib berildi, o'rnatilmoqda. Yana 30 ta xonadonga hozir jarayonda juda ham katta imkoniyat beradi albatta har bitta fuqaro uchun. Nimaga? Butun dunyo statistikasidan kelib chiqadigan bo'lsa, O'zbekiston dunyo bo'yicha eng arzon elektr energiya sotuvchi top 7 ta davlatda chekiradi. Bu dasturi bir qancha afzalliklari bor. Birinchidan, bu qo'yilgandan keyin o'sha fuqaro yer solig'idan ozod bo'ladi, mulk solig'idan ozod bo'ladi. Aytib ketish kerakki, o'sha quyosh panellari qo'yilgan maydon miqdoriga, lekin bu ham katta afzallik hisoblanadi. Bizani har bitta xonadonda yashaydigan fuqaroyimiz kelajakda tadbirkor ham, ikki tomonlama bu yerda foyda faqatgina. Talab ham oshdi. Shuning uchun mana masalan, statistikadan kelib chiqadigan bo'lsa, O'zbekistonda 1000 dan ortiq o'sha xonadonlar etamiz ariza tashlashgan shu quyosh panel uyiga o'rnatish uchun. Rejaga muvofiq Toshkent shahar 4-inchi sektorlari hududidagi xonadonlarga joriy yilda 570 ta quyosh elektr va isitish panellari, 41 ta ijtimoiy soha obyektlarida tejamkor isitish qozonlarini o'rnatish rejalashtirilgan. Unga muvofiq joriy yilda 316 ta xonadonga quyosh elektr va isitish panellari o'rnatildi. Sektor va mahalla faollarining Solara kompaniyasi hamkorligida mahallalarda olib borayotgan targ'ibotlari natijasida 602 ta xonadon egalari kichik quvvatli quyosh panellarini o'rnatish uchun onlayn arizalar berishdi. To'liq o'rganib chiqdik-da, qarasak, qulayligi ko'p ekan. Shuning uchun darhol shu narsani qo'yishga qaror qildik. Hozir yakunlashyapti. Qo'shnilarim hammasini targ'ibot qilib, mahallamizda hozirgi kunda 10 tacha qoroya qo'yishni boshlashdi. Hamma xursand. Juda ham qulayli joylari ko'p ekan. Yaxshi tomoni subsidiya asosida berilyapti. Foizsiz bo'lib-bo'lib pulini to'lanish juda ham qulay narsa ekan. Men o'ylaymanki, biz hammamiz xotirjon, svetdan, energiyadan hech qanaqa muammoimiz bo'lmasa ekan. Ko'chamizda qo'shnilarimiz quyosh panelidan o'zlariga qo'yishgan ekan. Shunga men ham qiziqib qo'ydirmoqchi bo'lyapdim. Bu qulayligi o'zimiz misol uchun davlat tarafidan 300 so'mdan sotib oladigan bo'lsak, bizga hozir ancha yaxshi imkoniyatlari bor ekan. Ortiqchasini davlatga 1000 so'mdan sotsak bo'lar ekan. Shuning uchun ancha qulayligini eshitib, harakat qilib, xudo xolasa qo'ydirmoqchimiz. Xonadonimizni ham svet bilan ta'minlaymiz, ham ortiqchasini sotsak ham bo'lar ekan davlatga.